Assalomu alaykum, bu yerga biz vodiyda YouTube kanalimiz obunachilari, hammaga xayrli kun. Mana bugungi videomizda Buxoro viloyati Shafriqon tumani nima edi? Mavrud qishlog'iga mana 5 kvadrat Kaliforniya qizil yomg'irchi o'lchovlaridan olib keldik. Ikkita mana karibkada hadiyasi bilan. Va buni hozir 40 kvadrat maydonga tashlayapmiz. Mana Zavqiddin akamiz boshladilar. Yangi bizda hamkorimiz yangi ishni boshlayapti. Hozircha bu yer tomonga tashladik 40 kvadratga. Yana 2-2.5-3 oydan keyin zichligi normal holatga kelgandan keyin bu yerlarga va yana boshqa joyga tayyorlayapti. Ega ham ko'chiradi 2 kvadrat maydonga 3 oydan keyin. Qani to'g'irayapsizmi zichligini ham ko'rsatamiz buni. Solaga to'g'iray mana uni. Shuni ag'daraver. Mana shu chuqurga to'kamiz har doimgidek. Nimayaki hozirgi kunda sal sovuqroq bo'lyapti, shu yering quruvchini hisobini olib, o'rtasiga ko'mib qo'yyapmiz. Buni tashlaganimizdan keyin ustidan suv sepib qo'yasiz. Buni yopganimizdan keyin ustini ustidan suv sepib qo'yasiz. Namligini normal holatda ushlash uchun. Har kuniga bir mahal suv sepib turaverasiz. Zamonachilar. Cho'lchilarimiz. Buxoro viloyati Shofirkon tumanida ham hamkorimiz ishni boshladilar. Shu tumanda qiziqayotganlar bo'lsa, mana Zavqiddin akamizga kelib, xotirjam joylarni ko'rib, tushunmagan narsalarni so'rab ketishlari mumkin. Mana bu joyda ko'rdinglar, narsa to'planmayapti. Hayshat bo'lyapti, shekilli, men to'planmayapti. Mana o'zingizni ham bir tanishtirib qo'yaman. Qiziqayotganlar bilan bordami, kelib ko'rishadi. Birinchi konsultatsiyani beraman sizlarga. Mana shu joyda. Shofirkon tumanidamiz-a. Kelib ko'rib bilmaganlarimizni o'rgatib, bilganlarimizni qolganlarga ulashamiz-da. Albatta aka. Aziz tomoshabinlar, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Biz bilan bo'ling, yagona sohadagi eng so'nggi ma'lumotlar bizda chiqadi.